Toshkentda 14 nafar fohishalik bilan shug'ullanib yurgan ayol qo'lga olindi. Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, videolarimiz kengroq tarqalishi uchun podpiska va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Toshkent shahar Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan olib borilgan profilaktik tadbir davomida 14 nafar ayol fohishalik bilan shug'ullanayotgani ma'lum bo'ldi. Ular Telegram messenjerlari orqali alohida haq evaziga intim xizmatlarini taklif qilayotgani aniqlanib, ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Toshkent shahar Mirobod tumani hokimiyatining binosida O'zbekiston Respublikasi MJTKning 190-moddasiga asosan Toshkent shahar hududida axloq-odob doirasida huquqbuzarlik sodir etgan xotin-qizlarni ma'muriy javobgarlikka tortilish masalasini ko'rib chiqish yuzasidan sayyor sud bo'lib o'tdi. Huquqbuzarlik sodir etgan 6 nafar ayolga nisbatan O'zbekiston Respublikasi MJTKning 190-moddasiga asosan ma'muriy qamoq jazosi, 8 nafariga esa jarima jazolari tayinlandi. Bizda hozir shu yangiliklar edi. O'z fikr va mulohazalaringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring.